Asfaltchi bolada yana bitta yangi mahalla. Assalomu alaykum, Asfaltchi bola kanali kuzatuvchilari. Salomatmisizlar? Xudo xolasa yana bir Toshkent shahrida, Toshkent tumani, Toshkentda Nazarbek tumaniga bir mahalla, Nazarbekda bir mahallamizga asfaltimizni yotqizib bermoqdamiz. Va obyektimizdagi biz nima ishlar qilib berdik? Xo'p, freza отход larimizni tashladik, колосный уровень ga oldik. Va asfaltimizni maydasidan bolalar ручной лопатка da yoyishyapti, katta katogimiz bosib трамбовка qilib beryapti. Bunaqa xizmatlarimiz o'zi nechi pul va qayerlarda mavjud, bunaqa xizmatimiz o'zinglar uchun bilib qo'yinglar. Bizani xizmatimiz deyarli O'zbekiston bo'ylab mavjud, ya'ni Buxoroda yo'q, lekin Qoraqalpoqda yo'q, Xorazmda yo'q. Xudo xolasa qolgan, misol uchun, Farg'onada bo'ladigan bo'lsa, vodiyda bo'ladigan bo'lsa, Farg'ona asfalt filialimiz bor. Voha tomonda bo'ladigan bo'lsa, Jizzax, Sirdaryo, Samarqand, Navoiy, istalgan tumanlarida bor filiallarimiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xo'p, 94 kod bilan 538 44 63, Toshkent shahri, Toshkent shahri hamda Toshkent oblasti bo'ylab bu raqamimiz. 91 kod bilan 669 44 66 ga aloqaga chiqsanglar, Farg'ona asfalt, ya'ni vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatadigan Ravshanbek akam ko'taradi. Voha bo'ylab esa 94 kod bilan 283 49 79 raqamlariga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Nomer o'zimda bo'ladi, bemalol telefon qilsanglar, maslahatini qilsak bo'ladi. Har doim obyektga issiq holatda asfaltimiz bor. Hozirda tekislab, juda ham chiroyli qilib qo'ymoqda. Asfaltchi bolani o'zinglar bilasizlar, ishi juda ham chiroyli, sifatli, xudo xohlasa. Shuning uchun maslahat qilaman, asfaltchi bolaga asfalt yotqizsanglar. O'zi asfaltchi bola kim? Asfaltchi bola o'zim. Men hech kimni reklama qilmayman, boshqa qilmayman. Men o'zimni o'zim reklama qilaman. O'zim haqiqiy kasbim asfaltchilik. Shunaqa gaplar. Bizdan uzoqlashmaslik uchun albatta asfaltchi bolaga aloqaga chiqib qo'yaverasizlar. Asfaltchi bolaga aloqaga chiqib qo'yaverasizlar va videoga layk bosib, bizga подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Asfaltchi bola xudo xolasa juda ham chiroyli qilib, eng lider asfalt, asfalt sohasida eng lider asfaltchi bola bilan vodiy bo'ylab Farg'ona asfalt. Eng lider insonlari o'zimiz deb ayta olaman bemalol. Hamda narx navosini juda ham hamyonbop narxda asfalt yotqizib beramiz. Bizdan uzoqlashmaysizlar degan umiddamiz. Salomat bo'linglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Asfaltchi bolada qolinglar. Yana bir bor qaytaraman, videoga layk bosib qo'yinglar.